Assalamualaikum. Namangalikler O'z kanalida navbatdagi xabar. Kecha 27 iyun kuni tungi soat 22:00 dan so'ng Namangan shahridagi bir fuqaro onasining tobi qochganligi sababli tez yordam xizmatiga murojaat qilgan. Qo'ng'iroq qabul qilingach, hozir barcha tez yordam mashinalari chaqiriq ortidan ketganligi va xodimlar bo'shagach yetib borishlarini ma'lum qilishgan. Fuqaro uyida 40 daqiqa kutgan, so'ng Namangan shahridagi tez yordam bo'limlaridan biriga borgan. Borganda tez yordam mashinasi bo'sh va uning ichidagi xodimlar chaqiriq yo'qligi sababli o'tirishganini aytishgan. Fuqaro esa ushbu holatni tasvirga olgan va yuqoridagi holatni isboti sifatida namanganliklar o'ziga taqdim qilgan. Oldinda ushbu videoni batafsil tomosha qilishingiz mumkin. Hozir viza tashuvdi. Kirodonga. Viza borish mumkin o'z manada turizm turadigan joyga keldi. Şu ayol grupta oturuştu. Böyle bir kasalga borayım diye işim var. Ben bana suyum koyayım, kıptırım mı abi? Bana siz yan suyum ki kıptırım mı? Bana illik, dağların rakamı illik, 825 geba dedi. Tez yordam maşinesi de bir grupta tez yordam işçi grup. İşçi grup oturuştu. Bana da kasalga yarım saat olduğunu vizip taşıganız. Böyle vahala oturuştu. Kanaka bu masuliyat, ben düşünmedim, singil. Kasalımız ismi familiyası Abdüveli ve Zemire. Sizi familiy isminizi atıyorum ama yazdım ben sizi ya. Cemile ismi? Abdüveli ve Zemire. Saat neçide bir gelsin? Siz karan kompüterinize kurunadı. Yok. Adresi sanakı? Rıvadan abla kakor. Rıvadan da ya? Aha. Abdullayev Zamira. Abdullayev Zamira, ha ha. Abdullayev Zamira, il 9-yil. Ha ha. Ayol kishi yo'q so'ragan ekansiz. Ha, ayol kishi brigada o'tiribdi mana mana shu yerda. Mana Abdullayev Zamira, il 9-yil. Ervoda Abdulla Qohar ko'chami? Ha ha. Hozir men telefoningizni qo'ymay turing, hozir men so'rab chiqib beraman. Yo'q, so'rab telefon qilma, familiya ismingizni aytavering. Opa, men telefonga yozyapman sizni. Men nima? Men sizga jo'natadigan apparatim Kabul kuluş yaparadım. Sizge jönetadigan kişi Assalomu alaykum. Okey, salomatlik yaxshimi? Rahmat, sizmisiz? Okey, viza tashiganimizga 40 ming bo'ldi. Aha, Ermoda Abdulla Qohor. Ko'chaga. Aha. Ayol guruhga deyodi, yarim soat 40 mingdan bir kelishmadi. Mana bu joyda sizlarning bo'linmani bor, Ermodan Abdulla Qohor. Ha, Ermodan Qohor. Ha, o'sha yerda okey, tez yordam mashinasi davlat raqami 50825 GB davlat raqamida bitta triatina o'tirishdi. Nima okey bu mas'uliyatsiz anida kasal ulutdi, qo'libdi, farqi yo'qmi yoki bularni okey mana shu yerda o'tirishga ishi bormi bu yerda? Yo'q, hozir yoningizda mukassa doktorashi bor, yurib bildi bor desangiz reaksiya qildim qilmadingiz. Men okey reaksiya qilishini kutmadim ham, men gaplashmadim ham ularni o'tirib, men keldim bu joyga, okey syomka qildim ham buni. Ijtimoiy tarmoqlarga okey chiqarib yuboraman buni. Familiya ismingiz kim sizni? İkromjon Toshpolat. Toshpolat İkromjon aka, hop. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqqaningiz bilan to'g'ri gapman. Ishni olasiz, kimdir yer boshini olarsiz, lekin bu o'zgarmaydi. Agar shuna qiladigan bo'lsangiz, to'g'ri gapda, uni o'rniga. Aha. Mana edi biz kontent ochilgan. Aha. Men o'zim mashinadan GPS qamas boshqarib o'tiramiz. Biz bir chekadan ketyapti. Agar haqiqatda turib bu yur vizitim bor deng, agar bormagan bo'lsa, mayli 5 marta chiqarib yuboray ijtimoiy tarmoqqa. 150 marta chiqasiz. 150 marta. Yurmaydigan bo'lsa, ayting, men chorasini ko'rib olaman. Bular to'xtagani yo'q. Bu ijtimoiy chat, mahalla komitetiga chaqirsangiz kerak. Nima degan Rodondagini.
Aşağıdaki şu okuyan çiğne düşken ki ötken teparım şiirim. Özünün mamakulu akeye meyye ortam kılıyorlar. Vahkesi brigadamız buna şat kırvokalarını bitirdi kallesini olay. Azara şunçalı tek parti kırvokan bu şey. Böyle okey bitem aslanın. Aytay sizge misal okey? Siz açısa kabul kılsa değilsiniz ha? Böyle boş oturuştu okey. Ma bege kegenimge orkalarge kegenimge yigirmem. Tuğul bilişken yam yok. Böyle şu vizip kabul kılış olmaydım okey boş oturup. Sen kabul kılmıyor yok. Bir bana bir kabul kılıyorum. Mana okey okey yani ma düşünmedim böyle bakır çakır kılıştım ayol müracaatam kılmadım şafiyoram bakır yaptı ayol kişiyem bakır yaptı vizipimiz iyi bizge kabul kılmadı o bizde iş yaptı okey vizipi vizip yedigen yok diye iş yaptı okey nime bu indi bana dedi kasal onan bu ise okey davlat rakam 58-25 geba ismim ben Tursunov Kobul okey Davlat rakam 54 ekan, okey? 54, tamam. Aslında bu alıp getirelim az, iyi kaplaşma olalım az doktorlar bunlar. Borup kasada skor versin, maya tutulayım az bu adam. Hı-hı. Ha, borsa alıp getirelim, kasada çöl skor versin, kim ağzı uzun kaplaşma olalım. Okey, yarım saat. Bir yarım Endurga bozur. Mən toy ortasında kimdir oturursunuz? İctimai tarmaq çıxarğan taxtınızda mən keçişim mümkün. Məşədə 30 il stajım var. Ya, okey, ndo da, okey. Okey. Yoki bölməsən mən onu onamı, sağlığı muhimmi, aka? Aka, mən sizə okey, bu okey, meditsina xodimlərini mən hörmət qılaman, okey, canım okey. Bula ham okey. Aholining xizmatida yugurib-yurib xizmat qilishdikan, lekin mana beparvalikka men chidolmayman, okey? Men 40 minut yarim soatdan 1 soat pashti bo'ldi mana hozir, okey? 10 minut 15 minut keldi, okey? Orqalardan kelganimga bilishgani ham yo'q, okey? Kulishib ishlab o'tirishdi. 15 minutdan bir orqalarda men turibman, okey? Bo'ldi, tamam. Bu olib ketgan doktorlarni men kimni o'zim gaplashib olaman ertaga. Chiroyli gaplashib olaman. Siz kasalingizni ko'rsatib olaring, keyin gaplashaman o'zlari. Yo, okey, men ijtimoiy tarmoqqa chiqarib yuboraman. Qarshiligingiz yo'q, ha, uzr-omal, aka. Yo'q, bitta narsada Ya indi okey kanaka hudodan okey bulayam hudodan korsun can okey hudodan korsun Beni manede onam öledi mi yok ki tri kol edim Şunge muhtoç ekanma okey Muhtoç bu okey muhtoç Okey can okey Can okey muhtoç bu mesem şunu oldu ki kemayma Şu muhtoç ligimden 40 minuttan beri okey Ya okey. Ya okey bula yani Osman dedi. Okey, okey, okey. Ben sizge siyomka kıldım ha, bu çoğresini, okey? Ben uzun kılırdı, o kadar kımaydı. Hani bakır işte ya, okey, böyle yaman eken, okey? Ben uzun çoğresini kuru olamaz. Ha, okey, paşa olam dedi, paşa olam diye iş bulur mümkün mü, okey? Oğlum, tamam, okey, kisiyken ben taşı veresiz, aşı gaplanı yazı oldu izmi? Ne paşa oldu dedi, okey bana? O benim dediğiniz sohta dedi, o saydın lan. Ah, nimega? Okey, open nimega paşa oldu siz? Sizga aytganim yo'q. Kimga aytdingiz? Sizga aytganim yo'q. Okey, to'g'risimi, menga aytgani yo'qmish. Mashinada men turibman, mendan boshqa hech kim yo'q. Oling mashinani biz vizib qabul qildik. Paşa oldu dedi, okey, nima bu? Paşa oldu deylar edim, qoroq, okey. Nima bular Osmonda mi? Siz erkak buni orqadan turib ish qilmang, okey? Nima okey, bular Osmonda mi? Biz mashinadan tushganimiz yo'q. Siz bilan gaplashganimga okey, 9 minut, 10 minut bo'ldi. Znachit, men bu yerga kelganimga okey, yarim soat bo'ldi. Vizi taşıganımda 40 minuttan uttu, 1 saatten uttu, okey? Moşlanı olayım biz vizipke kit yaptız. Sizin hakkınız yok, yolu tutup koyuş ki. Yok, bana hakkılın talep kılakalı. Hakkı yok. Hakkılın talep kılakalı, okey? Hakkılın talep kılış kılakalı, okey? 40 minut oldun. Haydi edin, bana orkalarda kekende 20 minut buldu, okey? Hiç kanaka 20 minut. Bana siz bilen kapılaştıkken 10 minut buldu, yarım saat buldu, okey? İlker kişi buluyorsunuz. İlker kişi buluyor, arkada durup çıkmayın. Aybınız yok mu? Biz aybımız yok. Biz ushbu holat yuzasidan fuqaroni studiyamizga taklif qildik va hozir kerakli savollarimizga javob olishga harakat qilamiz.
Hoş geldiniz. Assalomu alaykum. E'tibordan chetda qoldirmaganim uchun sizlarga rahmat. Kechagi holat haqida xususan gapirib bersangiz, ularning muomalalari, menimcha kelisha olmadinglar. Yo'q, kelishmadi. Undan keyin nima bo'ldi? Uyingizga borishdimi tez yordam xodimlari? Ha, borishdi. Kelishmovchilik bo'lgan yo'q. Ular bilan men tortishganim ham yo'q aslida. Ular o'zlari qo'pol muomalada bo'lishdi. Abdeta 8:25'larda uydan qo'ng'iroq bo'ldi-da, onam tovlari qochganligi to'g'risida xabar berishdi. O'sha zahoti yo'q, men tez tibbiyga qo'ng'iroq qildim, ya'ni 103-ga. Ular hozir yetib boradi deshti. Men oradan 5-10 minut o'tgandan keyin, ya'ni onamga aynan ayol kishi, ya'ni starchisi, shu vrachi ayol kishi bo'lishligini iltimos qildim. Kutib turishimni va qo'ng'iroq qilishligini aytishdi. Oradan yarım soat o'tdi. Vaholanki, menga hech kim qo'ng'iroq qilmadi. Shu orada 103, ya'ni o'sha qisqa raqamga qo'ng'iroq qilib, bir necha bor iltimos qildim, bir necha bor tezlatib bering dedim. Munosabat bildirishgani yo'q. Vaholanki, o'sha hududda Rivodonda, ya'ni tez tibbiy yordam bo'limi bor. Bo'limiga bordim. Borsam, u yerda o'sha kechagi voqeada bo'lgan, ya'ni texnika, o'sha xodimlar turishgan ekan. Orqalarida o'zim texnikam bor, kelib to'xtadim. Kuzatib turdim. Videoda 5 daqiqadir, 10 daqiqadir men sohatiga qaraganim yo'q. Shu mahalda syomka qilishni boshladim. Syomka qildim, oldim. Uni hamma ko'rdi. U joydagi u ayol, u vrachi yoki u shofyor munosabatlari juda ham qo'pol. Aynan qo'polligi meni kameraga olishligim ularga yoqmanda. Munosabat umuman boshqacha. Aynan o'sha yerga borib syomka qilishni boshlaganimda oradan 40 yoki 50 daqiqa o'tgandi. Men o'zi yarim soatda 30 daqiqalarda u yerga borgan bo'lsam, 5-10 daqiqada u yerda kutgan bo'lsam, o'zi syomkam o'zi g'ayta 10 daqiqa atrofida. Ular menga o'sha vizit bo'lmaganligi vaholanki har xil vajlarni keltirib o'tishdi. Haqiqatan ham chaqirig'i yetkazishmagan ekanmi? Endi u vrachi aytishi bo'yicha chaqirig'i menga yetkazishmadi deyshapti. Endi qanaqa tartibda ular qanaqa ishlashadi, men bilmayman. Lekin men borganimda o'sha bo'sh, ya'ni tez tibbiy yordam bo'sh xodimlari bekor turganligi, oradan o'sha 30 yoki 40 daqiqa o'tganligi ma'lum bo'ldi. Men u joyda ko'rdim. Meni qazdir ma'noda syomka qilishimga sababchi bo'lgan holat ham shu. Lekin meni onam sog'lig'i, ya'ni bosimi, qon bosimi 180. Onalari o'sha tez tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan. Muhtojligining sababi onamda o'zi davleniyaning hisobiga ko'z ko'rmayotgan. Sahrlari bor. O'zi 180, ya'ni tabletka ichdi, tez tibbiy yordam xodimlari borishganda o'zi 160 ga tushgandi, ular qayd qilishgan 160 ga tushganligini. 180 oyda o'lchanganda 180, u 180 davleniyada ayol kishini qimirlatib ham bo'lmaydi. Chunki har xil holatlar bo'lishi mumkin, qon bosimida boshqa asoratlarni ham qoldirishi mumkin. Shuning uchun tez tibbiy yordamga muhtoj bo'lganmiz. Chaqirdi, kelishdi. Oradan o'sha 1 soat o'tgandan keyin, ya'ni 9:50 da ikkinchi marta ularni atkaz qildim men. Aynan o'shalar xodimlar bormasligini iltimos qilib, o'rniga boshqa ayol vrach ayol guruhdan jo'natishligini iltimos qildim. Kelishdi. Oradan o'sha 9:50 da ular yetib kelishdi, ko'r qilishdi, qarashdi. Xudoga shukr, onam hozir kunda yaxshi, holati yaxshi. Mana bugun Davlatobod tumani hokimligi sahifasida chiqdi munosabat. Qandaydir siz ta'riflagan vaziyat bilan biroz boshqacharoq munosabat chiqibdi. Siz nima deysiz munosabatga? Yo'q, bu munosabatni men ham hozir bu yerga kelishimdan oldim o'qidim. Umuman qarshiman bu munosabatga. Ya'ni xodimlarni Mehnat kodeksining 181-moddasi 2-qismiga asosan, ya'ni birinchi bu jazosi 30%, ya'ni uni haqidan kesish. Men bu jazodan qoniqmayman. Tez tibbiy yordamda bunaqa mas'uliyatsiz kadrlar, mas'uliyatsiz xodimlar ishlasini xohlamayman. Meni yoki kimdir onasi yoki otasi yoki farzandi shunaqa mas'uliyatsiz xodimlarni oqibatida jabr ko'rishi mumkin. Shuning uchun men bu munosabatdan qoniqmadim. Yuqoriroq tashkilotlarga murojaat ham qilaman. Meditsina bu xodimlarini boshqa
bo'limlarga o'tkazvorsa, o'rnini yangi xodimlar bilan to'ldirsa, mas'uliyatli, yosh, fuqarolar bilan aynan shunaqa stress holatlarda xushmuomalada bo'ladigan hamma insonlar ham har xilda endi. Men-ku kechagina ozgina diqqat bo'lgan bo'lsam ham, syomka jarayonida uzunmi, diqqatchiligimni yoki stress holatlarimni ko'rsatmadim. Imkoniyat qadar yashirdim-da. Lekin bu stress holatida aynan xodimga nimadir jabr yetkazadigan bo'lsa, buni oqibati yomon bo'ladi-da. 30% yoki siz ogohlantirish yoki ma'muriy jazo bilan qutulib qolinmaydi. Aynan bu xodimga nisbatan yoki xodimga nisbatan qattiqroq tegilsa yoki stress holatda u bu qilib qo'ysa, aynan jinoyat. Nimaga unda fuqaro uchun jinoyat bo'ladi-yu, bular ishga mas'uliyatsizlik qiladigan bo'lsa, bitta oddiy Mehnat kodeksini 181-moddasi 2-qismiga binoan 30% nadbavka bo'ladi. Yo'q, bu haqiqat emas mening uchun. Men bu munosabatdan qoniqmadim. Albatta yana yuqoriroq tashkilotlarga murojaat qilaman. Buni shunday qoldirmaymiz. Qishlog'imiz kichkina, ya'ni hozirgi kunda shaharga o'tgan bo'lsa, u joyda yosh kattalar ko'p. Mani onamdan boshqa onalar bor. Mani boshqamdan ham otalar bor. Bu xizmatda endi muhtojligimizdan boramiz, ularni sog'inganimizdan bormaymiz. Ularga muhtoj bo'lib boramiz, shuning qo'lidan najot istab boramiz. Sizga bitta savol, mana murojaat qilgan paytingizdan qancha vaqt ketdi to uyingizga kirib borish kuncha? Gidette 8:30 ekan. Munosabatda 8:34 deyishmi, aniq bilmayman, balki 34dadir, balki 30dadir. Chunki 8:25 dan o'tgandan keyin uydan qo'ng'iroq keldi, men o'sha orada texnika dedim, to'xtab, o'sha qo'ng'iroq qilguncha 5-4 minut vaqt o'tgan bo'lishi mumkin. 8:34 bo'lsa munosabat bo'yicha 9:50 da yetib kelishdi. Oradan ya'ni 1 soat 20 minut, 1 soat 16 minutdan keyin. To'g'ri, orada 50 minutmi? O'tgandan keyin men aynan o'sha tez tibbiy xodimlarni atkaz qildim. Men ularni xohlamadim uyimga kelishini. Boshqasini so'raganimda oradan shu 12 minut yoki 10 minut oralig'ida yetib kelishdi. Ularga ming rahmat. Onamga vaqtida ko'r qilishdi, vaqtida e'tibor berishdi. Onam hozirgi holatda yaxshi, lekin e'tiborda bo'lib turibdi. Vrach, ya'ni o'sha meditsina xodimlarining e'tiborida bo'lish kerak ekan. Mavzuga doir o'z fikr-mulohazalaringizni video ostidagi izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin.